Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, Ulqon Давай. uskanani ashaddiy muxlislari, hurmatli obunachilar, barchangizga Allohdan barakali kun tilagan holda biz bugun video syomkalarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan boshlash arafasida turibmiz. Hurmatli obunachilar, videoni boshidan bitta-bittadan like knopkasini bosib, kommentariyada chiroyli izohlarni qoldirib turinglar. Bugungi mana shunaqa barakali hisorlardan mana Baxtiyor akam bilan chiroyli qilib обзор qilib beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Baxtiyor aka, bormisiz? Ishlar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yuribsizlarmi? Keldim yangilari. Va kelishlaring ham juda qiyin sizlarda. Ko'rinib turing, aka. Zo'rlari keldi. Barakasini bersin. Son nechta birinchi partiyaga? Son, birinchi partiyaga soni o'zi bariki soni 300 ta. 300 ta. Ha. Birinchi partiyaga eng zo'ri. Zo'ridan zo'ri. 50 ta. 50 ta bir Ha. пачка. Bir пачка mana. Zo'ridan zo'ri. Kashtan deganlar kashtanidan, Og'ara. sariq deganlar Qara, sarig'idan. katta qo'yib qo'yganlar. Yirik bo'lib qolibdi. Endi buni akalar o'zi asli yungini olsa ham bir zo'r bo'lib qoladi, aka. Zo'r bo'lib qoladi yungini. Zo'r chiqadi. Ha, yungi olingani ham bor. Bundan Olib chiqamiz hiyob uni ham? uni ham olib chiqamiz. Bularni hozir bir ko'rsatgin. Xo'p, bo'y bastini aka bir 75 ga. 75 bemalol bo'y Bemalol. mana. Mana. 75 bemalol. Katta katta bo'lib qolgan ekan. Xudo xolasa, yemini ham oz-ozdan berib tursa bo'laveradi shekilli, aka. Xotirjam 5 oylik qo'zi 6 oyga qarab ketyapti. Bitta ikkita 6 oyligi ham bor ichida. Xudo xolasa, kashtanlardan bir maza qilib boqaman degan akalarimizga mana shularni tavsiya Ama qilaman. qara, Hurmatli obunachilar. bitta urg'achisi ham bor ekan. Urg'achini qara sen. Sariq urg'achini qara. Sal zo'rroq o'tib olay mana. Akalar. Qachon Sariqlarni keldingiz bilan, aka? Kecha keldi. Mana qara. Yevishlari yaxshi ekanmi? Zo'r. Bunaqa katta kattalari bor, 6 oyliqlari bor. Mana shular 6 oy xotirjam. Bemalol, ha. Ha. Mana shular 80 ga ham borib qoladi shekilli bu, ya. 75 плюс bular. 75 плюс da mana, akalar. Buni dumbalarni qaranglar. Tik ekan hammasini dumbasi. Hammasini dumbasi, raketa dumbada, Eldor. Simjullarni qaranglar, Bularni akalar. qara. Boraversan inshaalloh, borib qaytib kelaversin. Barakasini bersin, hurmatli obunachilar. Boqqanga yarasha mana shunaqa sifatlardan bu dumbalarni qaranglar, bu dumbalarni. Mana shunaqalardan boqinglar, ko'rganda bir ko'z quvnasin, aka. Mana qara, 1 2 3 4 5 dona sarig'i bor ekan bu yerda. Bittasi urg'ochi. Bittasi urg'ochi. Qolgani qora kashtanlar. 49 ta hammasi qo'chqor. 49 ta qo'chqor. Ha, bittasi urg'ochi, 49 tasi qo'chqor, hurmatli obunachilar. Yuzlariga ham mana ahamiyat beringlar, hurmatli obunachilar. Mana qara, buni boru. Yuzlarda. Hammasini qulog'i butun. Mana shu yerda bariga qo'ydi, hammasini qulog'i butun. Bir 5 tattasini qirqilgan xolos. Gap yo'q, hurmatli obunachilar. Bu degani o'sha bir qo'rada hammasi. Bir qo'ra hammasi. Bir qo'ra. Qara. Hammasini qulog'iga ham e'tibor bergin. Hayda yoqqa. Bir aylantiraylik oyoq qo'llarni, bir ko'rsataylik obunachilarimizga. Yeyib berinadi oldini. Baxtiyor aka, yeb ichishlari yaxshi ekanmi? Yeb ichish zo'r. Oxirida yaxshi, xudo xohlasa. Oxirgi законный yeyapti. Kepakni ham berdik, bedani berdik. Hozir bizda shu o'ti bor xolos. Xudo xohlasa, mana akalar, hammasi Mana qara, mo'la qara. bir-biridan o'zarga o'ynayap turganlar. Mana qara. Jonivorlarni. Zo'rlari. Mana shunaqalardan akalar bir minglab boqaylik. Xudo xohlasa hammamizga nasib qilsin, aka. Yaxshi Nasib. Niyat. Nechi pul qilib beramiz ularni, aka? Buni bo'ladiganini aytaman. Xo'p, Tortishib o'tiradigan yeri yo'q. 4 million so'mdan bo'lsa telefon qilishaversin. 4 milliondan. Ha, o'ylab, maslahat qilib, oladigan odam telefon qilsin. Endi bitta gap. 4 milliondan bo'lsa hammasini oldim deganga nimadir o'tib bera olamizmi? Yo'q, o'tib bera olmayman. Taqalgani 4. Taqalgan 4 million so'mdan 50 tasini oldim degan odam maslahatini qilib olsin oldin. Ha? Maslahat qilib ko'ray. Qo'ydi Adres jo'nat. Namangan To'raqo'rg'on saroyda. Shayda adres. Qo'ydi jo'nat deysa bo'ldi. Ha, qo'ydi jo'nat deysa bo'ldi. Gap yo'q, hurmatli obunachilar. Xo'p, buni ichidan 10 tasini olaman deysiz. 4 million 100 ming so'mdan. 100 ming plusiga. Ha. Akalar, mana 100 ming plusiga yoqqanini tanlab olish. Minusi yo'q lekin, minusi yo'q buni ichida. Pasti ham 4 million deng. Ha, pasti ham 4 million Mana bu so'm. yuzlarni qaranglar. Ma'qul kelgan odam telefon qilsin. Simjullar Qimmat ekan degan odam umuman telefon ham qilmasin, yozmasin. Yo'q, unaqa demang. Ha, shunday. Hurmatli obunachilar, Ma'qul kelsa olsin, ma'qul kelmasa turaversin. Simjullardan tanlab-tanlab olinglar, akalar, ichida haqiqatdan zo'rlari ko'p ekan mana tepa. Ha, qara, mana qo'ylar. 4 million so'mga o'zimga ham bittalab olsam bermaydi-da. Bermayapti neydi. 3 kun 3 kun yalinsak ham bermayapti. Qara qo'zilardi. Ya, barakasini Katta qo'y bo'lib bersin. qolgan. Yemiga tashlasang bo'laveradi. Olib borib bir piyoladan yemini beraverasan. Xudo Sen bir xohlasa. kasa berib bermaysan-u. Xo'p, aka, bir piyoladan. 10 ta olsa Bu dastlabki- barra qo'zi ozgina qimmatroq yurayapti-da. Shunaqa. Qimmat, endi qimmat beryapti. Biz ham o'sha iloji boricha arzon Kelishiga qarab, ha? Kelishiga qarab sotyapti. 1 million so'm 500 ming so'm qo'yib qo'ymaymiz bunga biz. Aka, 10 ta olsa dastlabki qayergacha? 10 ta olsa 10 ta olsa ham, bitta olsa ham bu yerga dastlabki bor. Bor. Ha, ketaveradi. Gap yo'q, akalar. Dangal savdo, dangal savdo. Baxtiyor akamni. Kuzatib yurgan akalarimiz bilishadi. Sovlig'i ham bor, turidan bor. Mana yerda 300 ta qo'y bor. Olib chiqamiz hozirmi? Ha, hammasini olib chiqamiz. Aralash quralash qilib. Ketdik, keyingi partiya olib chiqaylik bo'lmasa aka. Bo'ldi, давай. Ketdik. Olib kiringlar buni. Akalar, mana bu partiyamizga yungi olinganlaridan tayyorlardan ekan, Baxtiyor aka. Tayyor bular, tayyor qilib oldirib qo'ydim. Olasiz, boqasiz. Ha, uni ham oldirib beraveraman. Ha, Olaman olib desa. kelaveradi. Yungini oldirish xizmatlari ham bor mana akalar. Xo'p, buni soni nechta aka? Buni soni 50 ta, bir 10 tada 10 talar irg'ochisi bor. Ha, 10 tasi urg'ochi bo'lsa, qolgani qo'chqor. Ha, 40 tasi qo'chqor buni. Akalar, mana holatlarni ko'rib turibsizlar. Yugurib yuribdi mana. Tetikligini ham bilib olsalaring bo'ladi mana shu. Bu ham 4 oylik, 6-5 oylik qo'zi. 4-5 oylik. Ha? Mayda barra qo'zi emas, hozir barraqisini maydani ham chiqaramiz. Chiqariladi ularni ham. Xo'p, bularni bo'yni nechiga beramiz aka? Bularni bo'yi 70 dan 75 gacha. 70-75 oralig'ida. Oralig'ida. Yo, yebishlari yaxshi. Yebichi вообще zo'r. Mana akalar, xudo xolasa, juda ham ko'p akalarimiz so'rashgan edi, barrani yunga olinganlardan ham chiqaring, yoshidan boqamiz degan akalarimizga mana maxsus. Bularni ham qulog'i butun. Hammasini qulog'i butun. Qulog'i butun akalar. Qirqilgan yeri yo'q, umuman eni yo'q. Bir qo'ra yurgan variantda. Qachon keldi o'zi bular, Baxtiyor aka? Kecha kelgan bular. Ha, bu ham o'shalar bilan kelgan. Ha, billa keldi. Ye, gap yo'q. Akalar, ichida masalan, boyagi videodan ham ko'rdilaring, 100 ming so'm plusiga tanlab olinglar dedilar. Narigi partiyadan ham zo'rlari ko'p ekan, to'g'risi. Tepasiga kelib, yoqqanini tanlab olsangiz ham, bitta olsangiz ham, xudo xolasa hammaga savdo bor ekan. Ishni bitiramiz, xudo Bitadi. Xolasa. Ha, olganmiz, sotish maqsadimiz sotish, buni boqishga olib kelmaganmiz. Buni nechi pul qo'yamiz aka? Bunimi? Bo'ladigan narxi Hop. 38 dan beraman. 3 million 800. 3 million 800 ming so'mdan 50 tasi ketaveradi. Buni tanlab olishgachi. Buni tanlab olsa ham 3 million 800. Оптом ga ham, donaga ham. Donaga ham, оптом ga ham 3 million 800. Bitta narx mana aka. Bitta narx ketdi. Sog'lig'ichi aka, sog'lig'ini. Sog'lig'i 3 million 700 ming so'mdan. 100 ming minusiga. Ha, 3 million 700 ming so'mdan ketdi. Mana gap yo'q akalar. Xudo xolasa mana 3 million 800 dan qo'chqorni zo'r. Sog'lig'i ham kichkina emas, katta sog'lig'i bo'lib qolgan, kuzga qochadi. Bu halqaliklar o'sha sog'liqmi aka? Ha, mana shu qulog'ida метка si bor, mana ko'rdingmi? Qulog'ida o'sha belgi qo'yilganlar akalar, hammasi urg'ochi. Bitta kamchilik akalar, tepasiga kelib ko'ring. Yoqtirib oling, bo'lmasa aloqaga chiqing, onlayn savdolar ham qilib berilaveradi. Inshaalloh uni ko'rish kerak, olish kerak, boqish kerak. To'ppa-to'g'ri. Dastlabki buniki ham shu O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Yangisini ko'rsataylik. Soni ko'p Chiqamizmi? bo'ladi. Olib chiqamiz. Ketdik, cho'zmaymiz, narigilarni ochib ko'rsatamiz. Baxtiyor aka, O'zbekistonda hamma qo'zisini olib kelganmiz bugungi aka. Ha, endi iloji boricha olib keldik-da. Obunachilarimizga aka. Qilgan, ha. Xudo xolasa. Bu partiyaga nechta aka soni? Partiyaga 80 ta. 80 ta. Mana akalar, xudo xolasa. Va junini olib yetkazalgan yo'qmiz. Bu juni bilan chiqaryapmiz-da. Ha, Ha? Apparatchilar yo'q, mana qara. Mana. Joning. Tirsillaganlardan. Akalar, masalan, bu qo'y buni barra junida ozgina kichkina ko'rinishi mumkin-da. Buni yungini olganingizdan keyin ko'zga ko'rinadi. Ha, bu juni bor-da, junini og'izgan apparat yo'q hozir. Sababi uni barrada ko'rar ko'zga qandaydir kichkina ko'rinishi mumkin. Shuning uchun aytyapmiz, tepasiga kelib uni yelkasiga qo'lingizni bitta qo'yganingizda eti o'zi gapiradi. Buni bor-u. Hop. Shu 30 ta irg'achisi bor. Narxi 3 million 600 ming so'mdan. 3 million 600 dan. 3,5 ming so'm, 3,5 milliondan irg'achisi ketadi. 36 dan erkagi ketadi. Tanlab olsa ham 36, bir joyga ham 36. 50 ta qo'chqor, 30 ta urg'ochi. Shunday. Dona оптом farqi yo'q. Farqi yo'q, ketaveradi. Gap yo'q akalar. Bu yengil qo'yamiz. Maqsad sotish. Va sotish. U mana anaqa ekan, anaqa ekan keragi yo'q-da. To'g'ri. 36 dan erkagi, tanlab olsa ham оптом ga ham. Endi bir gap. Urg'ochisi 3,5 million. YouTube'da akalar yosh bola ko'rmaydi. Oladigan o'sha qo'y boqaman degan odam ko'radi. O'shalarga yaqin qilib bir chiroyli narx qo'yib berilsa, bir Oladigan odam telefon qilsin. Maslahatini qilib keyin telefon qilsin. Olsa kelishtirib berib yuboramiz-da. Gap yo'q. Mana akalar. Yungini Tanlab oldirib ber olishga- desa, yungini ham oldirib beraman. Ha, muammosi Ha, yo'q. muammosi yo'q. Просто hozir apparatchi bugunga sen kelib qolding, bugunga iloji yo'q ekan. Ertagadan oldiramiz. Hurmatli obunachilar, nimaga aynan оптом qo'radan chiqaramiz? 100 ta 200 tani ichidan 10 ta tanlab olasizmi, 20 ta tanlab olasizmi? Imkoniyatingiz kengroq bo'ladi. O'shaning uchun sizlarga qidirib yurib, mana shunaqa joylardan chiqaramiz. Оптом joyida ulgurib qolinglar xullas akalar. Keyingi partiyamizga qanaqa chiqadi aka? Bor, yana ikki partiya bor-da. Olib chiqamiz Narxi ularni ham. tushyapti-yu. Ha. 4dan boshladik. Hop. 38, 36 tushyapti. Tushadi. Pastga tushyapti-yu. Keyingisiga qanaqalar chiqadi? Hozir keyingisiga yana bir 10-15 ta bor, yana undan keyingisiga yana bir 20 ta bor. Keyingisini ertaga olamiz. Ketdik bo'lmasa. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bir qo'raqa bitta qo'rani burchagiga tashlab qo'yaman degan akalarimizga bular. Mana, son nechta buni aka? Son nechta ekan? 15 ta ekan. 15 dona. Nechta irg'achisi bor? 15 ta bo'lsa 8 ta irg'achisi bor. 7 tasi qo'chqor. 7 tasi qo'chqor. Mana akalar. O kashtanni qaranglar yurishini. Стойка lar ham, походка lar Ash ham. qoralar, ashi qani? Urg'ochi ashi ham. Urg'ochimi? Ha, bo'ldi baqa haydab qo'y, sindiradi. Mana. Xudo xohlasa yevishiga kafolat. Zo'r yeb ichishi. Konkret. Ko'z sifati ham zo'r ekan. Sifati ham zo'r. Obunachilar, quloqlari butun. Masalan, 100 tanichidan ko'rmayapsizmi? Mana alohida qilib ham qo'yilgan. Rangi siz so'ragan hammasidan bor. Qora, oq, sariq. Xudo xohlasa bitta ish sotib olib boqish kerak. Chu. Buni nechi pul qo'yamiz? 3,5 million so'mdan bir joyga ketdi. Tanlab olishchi. 3 million 600 dan. 100 ming plusiga Ha, shunday. 100 ming. yoqqan tanlab olishsin. Tanlab olish olsin. 3,5 million so'mdan. Qimmat desa qolaversin, olmay qo'yish olsin. Gap yo'q, mana hurmatli obunachilar, dangal bo'ladigan narxlari, dangal soni, Qoch. dangal kafolatlari. Xudo xohlasa ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bularni ham доставка larni chiroyli qilib uyushtirib berishadi. Keyin partiyamiz qanaqasi, Baxtiyor Bor aka? hozir. Keyin partiyani ham olib chiqaylik. Ko'rib olaychi oldin narxini uni ham. Ketdik bo'lmasa. Olib kir. Hurmatli obunachilar, mana bu partiyamizga ham Давай. soni ko'p. Nechta buni soni aka? Buni soni 22 dona. 22 ta. Ha, 8 ta irg'achisi bor. Aha. O'shanda 14 ta qo'chqori bo'ladimi? Ha, 8 ta 14 ta bo'ladi. 14 ta qo'chqori bor. Buni boru, Hop. men qarab tur. 22 tani. 8 ta urg'ochi, hop, 14 ta qo'chqorni oldim degan odamga bor buni. Aha. Bitta narx aytaymi? Hop. 32 dan bo'lsa beraman. 32, 3 million 200 ming 3 million so'mdan. 200 ming so'mdan. Buni tanlab olish Men qara, qo'chqorini olaman desa 32 dan, 8 ta urg'ochini olaman desa 33 dan beraman. Urg'ochisi 33. Ha, buni urg'ochisi qimmat. Bunisi qimmat. Buni qimmat. Gap yo'q mana. O yiriklar nima, qo'chqorimi, urg'ochimi? Urg'ochi ana shular. Ashlar urg'ochi. Ha. Ha, kuzga qochadi ana shular. Katta. Mana ular qo'chqor mana ular, ha, o'zi bilinib turibdi. Lekin uni- Ha, shu ranglari turibdi, o'zi yirik bo'lib turib, ha. Ana shular urg'och. Tushunarli akalar, mana ko'rib turibsizlar holatlarni. Bir joyga 32 dan ketaveradi. Urg'ochilari bir 4 oylik bormi aka? Urg'ochilarimi? Ha. Bor, 4 oy 4 oy borib bor. qo'ygan ha. Ha, 4 oy bor. Sababi uni qo'l oyoqlari ham uzun bo'lmagan, o'zi bilinib turib qo'yga yaqinlab qo'ygan hurmatli obunachilar. 33 dan dedimmi urg'ochisini? Aha. Qo'chqorni 32 dan, ha. Ha. Оптом ga ham 32 dan, ha. Ha. Оптом ga ham 32 dan ketaveradi. Donagachi. Donaga ham o'sha 32 dan ketaveradi. Yoqqan tanlab olishadi. Yoqqan tanlab olsin. Gap yo'q, hurmatli obunachilar. Ko'rib turibsizlar, savdoni dangal qiladilar. Dangal bo'ladigan gap kesib-kesib aytib qo'yaveradilar. Kelganda ham bir Mana qo'ydi qara. Mana qo'ydi 3,5 ga berilmagan mana uni. Aha. Ha, shu ham ketaveradi shu 32 mi? Olaversin. Kim bitta olaman desa. Savdo qilganda keyin kommentariyaga fikrlaringni yozib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Tanigan bilganlar yozib o'tib ketinglar inshaalloh. Yozib undan kommentariyani kommentda kutamiz, qimmat hurmatli ekan deb, obunachilar. ha. Bosindan. Qimmat ekan deb yozsizlar. Yozib olsin. Gap yo'q. Mana. Keyin partiyasi qanaqa chiqadi aka? Bo'ldi. Keyin Bo'ldi. partiyaga boru. Aha. Ertaga chiqaramiz. Ertaga xudo xohlasa. Ha, o telefon ham qizib ketmasin. Hurmatli obunachilar, hazil huzul o'z yo'liga. Maqsadimiz shu yirik partiyalarni obunachilarimizga ulashish edi. Oxirigacha kuzatgan akalarimizga rahmat deymiz. Chet davlatdan kuzatyapti turganlar bo'lsa, kommentariyada yozib o'tib ketinglar. Ketkizgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Mana shunaqa katta-katta partiyalarda, zo'r videolarda ko'rish nasib. Ammo Rossiyadan telefon qilishsin, o'tib berib yuboraman. Gap yo'q. Hoy, Musofirlarga orqasiga ham скидка. sotib yuboramiz. Musofirlarga скидка si bor. Ha, скидка si bor. Gap yo'q. Rahmat sizga ham aka.